sinf o'quvchilari boshlang'ich ta'limni tugatdilar. Bugun ular uchun katta bayram, katta tantana. Ijozatingiz bilan hozir davramizning tantanali sababchilarini 4-A sinf o'quvchilarini taklif qilamiz. Marhamat. Müstakil yurt oğul kızları, yüzü kırmızı şirin sözleri, aklı rosa bilimge taşlan, külüp durar çaraz gözleri, davramizning gülü o'zingiz, sayra kuşoq bulbul sözüngiz, charaklagan oysiz ham quyosh olqishlar. Endi davramizni ochib berish uchun so'z da'vatini maktabimiz o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Sharif va Nazokat ustozga bersak marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli otalar, aziz mehmonlar, hurmatli o'quvchilarimiz, mana bugun 4-A sinfimizda shunday chiroyli tadbirni guvoh bo'lib turibmiz. Tadbirimizni ochiq deb e'lon qilaman. Shu
bitirayotgan o'quvchilarimizni, boshlang'ich sinfni tugatib, 5-sinfga qadam qo'yayotgan o'quvchilarimizni kelgusi o'qishlarida omad tilaymiz. Bular 5-sinfga o'tib, 9-sinfni bitiruv sinfini tugatadilar, keyin 11-sinfni bitirib, oliy ta'limlari 100% emas kiribdi, sertifikatlari milliy va xalqaro sertifikatlariga ega bo'libdi deb o'tirish hammamiz shu kunlarni ko'rish nasib qilsin. Bularni ustozi 1-sinfga kelganda qo'lini ruchka berib, hali hammasi kichkina bog'chadan kelgan, bog'chaga bormagan o'quvchilar edi bular. Bularni qabul qilib olib, shunday darajaga yetkazgan ustozi Masharif Onazakat ustozi hammangizga nomimizdan katta rahmat aytamiz. Chunki baribir ota-onali uyda bir bola tarbiyalash qiyin bo'ladi, boshimizdan o'tgan bu. Yana shu 32 yillik faoliyatimda o'zim ham necha marta sinf chiqardim. Bu o'ta mashaqqatli kasb bo'lsam boshlang'ich sinf o'quvchisi. Shuning uchun ustozimdan kuch-quvvat tilaymiz. Buna bir yaqinda turib, sizga yordam berib, shu bolalarni tarbiyalab, ta'lim-tarbiya berishda yordam berganlari uchun ota-onalarga katta rahmat aytamiz. Tadbirimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Mazza qilib tadbirni tomosha qilaverasizlar. Rahmat. Katta rahmat. Endi navbatni vatan haqida she'rlarga beramiz, marhamat. Vatan qayer deb izlasam javob, bobolarim merosi ayladi xitob. O'rgan o'z vataning qadam joylaring, o'qib topardursan ma'no behisob. Vatan boshlandi odam qalbida, menga oq sut bergan onam bag'ri, meni ayladigan o'sha beshku yigizdan tuzgan otam qo'lida. Sho'xshodon bolalik o'tgan qishlog'im, meni ulg'aytirgan ona shahrimdan, gullar yashlayotgan ko'hna maskan u, qo'llari ko'ksida sodda xalqimdan. Buni tushundim, unsiz angladim, o'zimni vatanga posbon ayladim, ko'kda parlayotgan nurli oy kabi, vatan sen tanhosan deya o'yladim. Vatan degani bu bizning onamiz, vatan degani bu sinf xonamiz, vatan degani bu yashayotgan yerimiz, vatanim nomi O'zbekistondir. Katta rahmat. Endi navbatni O'zbekiston qo'shig'iga beramiz, marhamat. Ona vatan biz ham faqat seni deymiz.
Vatanım O'zbekiston, eshikka bermaydi selam. Farzandlaring O'zbekiston, imonimiz butun vatan. Ishonaver onajonim, xizmatingga doim tayyor. Farzandlaring O'zbekiston, O'zbekiston. Ona diyor, seni Endi navbatni bayrog'imiz boshlig'iga hilpirar qo'shig'iga beramiz. Marhamat. Qalbimda kuy bo'lib taralgan diyor, istiqlol zavqini yaratding bir bor. O'zing yagonasan, zo'r chiroying bor, baxt to'la gul vatan O'zbekistonsan. Bayrog'ing boshingda hilpirar, porlagay istiqlol mash'ali. Bayrog'ing boshingda hilpirar, istiqlol mash'ali. Xush oy yulduz yaltirar, qalqondir o'zbekning askari. Xush oy yulduz yaltirar, qalqondir o'zbekning askari. Istiqlol mash'ali yongan vatanim, bayraming muborak mening jon tanim. Quyosh kulib boqqan elimga hardam, an'ana to'ylarga to'liq chamanim. Bayrog'ing boshingda hilpirar, porlagay istiqlol mash'ali. Bayrog'ing boshingda hilpirar, istiqlol mash'ali. Xush oy yulduz yaltirar, qalqondir o'zbekning askari. Xush oy yulduz yaltirar, qalqondir o'zbekning askari. Boshing egib ta'zim ayla shukrona ay. Seni guldek erkalatgan chaman uchun osmonlarda yurgan bo'lsang tuproqqa qayt. Aytgin do'stim, nima qilding vatan uchun? Ko'zi qora, yuragi oq, shu yurt uchun, tuproq uchun, shu el uchun, ulug' inson boshlab bergan shu yo'l uchun. Aytgin do'stim, nima qilding vatan uchun? Eldan ketib el bo'lganini kim biladi?
Dilqonasi ona tuproq yem bo'ladi. Aytgin do'stim, nima qilding vatan uchun? Qachongacha qorning o'ylab o'tadirsan? Qachongacha ko'kdan chalpak kutadirsan? Axir vatan bitta, sen ham bittadirsan. Aytgin do'stim, nima qilding vatan uchun? Buncha bino qo'yman zarrin cho'ponlarga, saratonda yaproq bo'lgan dehqonlarga, suyanga dayoq bo'lgan cho'ponlarga. Aytgin do'stim, nima qilding vatan uchun? Endi navbatni men o'sha qo'shig'iga beramiz, marhamat. Vatan uchun ko'ksim tog', qalqondir sha'nim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimni, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdiri azal. Endi mana o'sha Yolning xushbo'y guli ham alafdir menga, yurtim ham go'yo Ka'ba tarafdir menga. Turon arsloni bo'lmoq sharafdir menga, yigit uchun vatanda yashamoq go'zal. Hey,
she'rlarga beramiz. Marhamat. Onamga tashvishim aytib nolibman, goh orom buzib orom olibman, dunyoga berilib bilmay qolibman. Onamning sochiga oqlar tushibdi, o'zimni oqlashga bahonam ishlar. O'tkinchi shon shuhrat soxta o'qishlar, o'tib ketibdi qancha yoz qishlar. Onamning sochiga oqlar tushibdi, ba'zan yo'lim kutib tinchi eribdi. Aytmayin sog'inib jim axtaribdi, men tez ulg'ayibman, u tez qaribdi. Onamning sochiga oqlar tushibdi. Qarzdor deb bilaman o'zimni o'zim, har qachon boshimda buldis parvona, yuragimda tugib qo'ydim chin so'zim. Qarzim jannat bilan uzaman ona, Makkatullohlarda namozlar o'qib, duolar qilaman ko'z yoshim to'kib, Allohdan jannatim so'rab tuz cho'kib. Qarzim jannat bilan uzaman ona, shunday qiz bo'layki havas qilsinlar. Dada ona sizga rahmat aytsinlar, sizni yomon degan bu yo'ldan qaytsinlar. Qarzim jannat bilan uzaman ona. Kaftimga to'kildi durdek duolar, iltijoga to'lgan yeru samolar. Kechir o'tgan bo'lsa mendan xatolar, onamni jonini og'ritma Robbim, bir umr men uchun duoyi jonda. Uningdek mehribon yo'qdir jahonda, tunu kun so'rayman yolvorib sendan. Onamni jonini og'ritma Robbim, hatto chumoliga bermagan ozor, osmondan ulug'roq yerdan xokisor. Mening undan bo'lak yana kimim bor, onamni jonini og'ritma Robbim. Onam xasta bo'lsa olam zimiston, dunyoda yurmakka qolmaydi imkon. Sajdadan boshimni olmayman ishon, onamni jonini og'ritma Robbim.
shunday degan ekanlar. Haq yo'linda kim senga bir harf o'qitmish ranj ila aylamoq bo'lmas adoning haqqin yuzganch ila. Alisher Navoiy. Olamda bo'lmasa ma'lum agar hayot ham bo'lmasdir go'zal bu qadar Abdurahmon Joniy. O'quv qayda bo'lsa ulug'lik bo'lur, bilim qayda bo'lsa buyuklik bo'lur. Yusuf Osmon. Bilimdan yaxshiroq xazina bo'lmas. Qo'lingdan kelgancha teri olsang bas udaki. Qalam tut beradi, ilm sarafson, suv tufayli ulug'dir inson, Mahmud Qoshqari. Bilimsizlik bilan ishga kirsang, foydasi qancha tilsang, azadiy pulsi. Endi navbatni Uyg'on o'g'lim qo'shig'iga beramiz marhamat. Ozod o'g'lim, hur o'g'lim, har oning huzur o'g'lim, shahdingdan kun yorishsin, yuzi yorug' nur o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim. El bo'lsa yigit jon, sel kabi jo'shar qon, vatan desa dunyoni ikki chetga sur o'g'lim. Nafs ipin uzar bo'lsang, baxt ichra suzar bo'lsang, bir miskin guzar bo'lsang, Allah o'nta tur o'g'lim. Bizning ilm maktabi bo'lgan dunyo matlabi, Buxoriy bobong kabi qilgin tafakkur o'g'lim. Uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, g'aflatdan yuz ko'r o'g'lim, bo'l hammadan zo'r o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim. Ulug'bek osmonida, yulduz bo'l oy yonida, Beruniy ummonida, bo'l marvarid tur. Erkaniga bo'lsang shay, seni kaftimda tutay, bobongdan gul berdiday, o'zini tut mag'rur o'g'lim. Uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, g'aflatdan yuz ko'r o'g'lim, bo'l hammadan zo'r o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim. Allohning baxt kamosi, ajdodlarga bo'l xosi, bibi xonim momosi, bobosi Temur o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim. Yo'lingdan zo'r o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, g'aflatdan yuz ko'r o'g'lim, bo'l hammadan zo'r o'g'lim, uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, uyg'on o'g'lim. Keling, shu 4 yil davomida bizlarga ta'lim, tarbiya bergan ustozlarimizga o'z
minnatdorchiligimizni she'rlar orqali bildirsak. She'r aytadilar. Gap boshlanadi. Asl tafakkur, munis ma'lumlar, sizga tafakkur o'rganmoq uchun, bitta harfni yozmoq uchun, ism shaxsni o'qish uchun, o'rganish uchun ustoz kerak, ustozlar kerak. Ulug' ishlar qilmoqlik uchun, bu dunyoni bilmoqlik uchun, vatan ishlarini qilmoqlik uchun Ustoz kerak, ustozlar kerak. Yurt gullamas o'zidan o'zi, lozim bo'lar donishlar so'zi. Ketmoq uchun dunyodan o'zib, Ustoz kerak, ustozlar kerak. endigina navbatni do'ppi qo'shig'iga beramiz, marhamat. Oyimda olar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa Marg'ilon do'ppisi. Oyimda olar Everest cho'qqisi, boshimda tursa Andijon do'ppisi. Tog'lardan mag'lumman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Tog'lardan mag'lumman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Surxon do'ppi, Andijon do'ppi, shosh do'ppi, boshga kiysam turar mag'rur bosh do'ppi. Surxon do'ppi, Andijon do'ppi, shosh do'ppi, boshga kiysam turar mag'rur bosh do'ppi. Shoir Chustki Mahmud Polvon boshidan arimagan dillarga dildosh do'ppi. Shoir Chustki Mahmud Polvon boshidan arimagan dillarga dildosh do'ppi. Oyimda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa Andijon do'ppisi. Oyimda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa o'zbegim do'ppisi. Tog'lardan mag'lumman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Asli millat tojidirsan sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Asli millat tojidirsan sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Afriqayu, Amerikayu har yerda, o'zbegimning faxridirsan eng avval. Afriqayu, Amerikayu har yerda, o'zbegimning faxridirsan eng avval. Oyimda olar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa o'zbegim do'ppisi. Oyimda olar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa o'zbegim do'ppisi. Tog'lardan mag'lumman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Tog'lardan mag'lumman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Men o'zbekman, boshqa o'zbek do'ppisi. Endigina navbatni ustoz haqidagi she'rlarimizga beramiz, marhamat. Salom deya qo'limni ko'ksimga qo'yib, qilaman ming ta'zim ustozim suyib, qalbimga bir gapni quvonib tuyib, qadrdonim siz mening birinchi ustozim. Pokiza qalbingiz
Rahmatlaringiz bizning uchun ustoz muallim. Quyosh kabi nur sochgan, ilm eshigin ochgan, ilk saboqni o'rgatgan ustozlarga ming rahmat. Bizlarga bilim bergan, odobli bo'lgin degan, yaxshilikka intilgan ustozlarga ming rahmat. Omon bo'lsin boshingiz, uzoq bo'lsin yoshingiz, kulsin baxt quyoshingiz, ustozlarga ming rahmat. Qayg'urasiz bizlar uchun yonib kuyib so'ylaysiz. Sabog'ingiz qalblarga mehr ila joylaysiz. Tilagim shu sog' bo'ling, bilim berib bizlarga, yonimizda turgaysiz, kirganda ham yuzlarga. Gaplashdi zehnimiz, sizga ochdi mehrimiz, to'lib toshdi qalbimiz, vaqtimizga sog' bo'ling, mehr nuri ichirdingiz, ishlarimiz tekshirdingiz, xato qilsak kechirdingiz, vaqtimizga sog' bo'ling. O'qish va yozishni endi men ham bilaman. Buning uchun sizga men ustoz rahmat aytaman. Qo'shish, bo'lish, ayirish kabilarni ham bilaman. Oq qalaman terishga harakat ham qilaman. Buning uchun sizga men ustoz ta'zim qilaman. Yodimda maktabga kelgan ilk kunim, hayajon yoshlarim oqqandi qator, bilimlar eshigim ochmoqlik uchun hali qo'llarimda yo'q edi mador. Shirin tabassumlar mehrda cheksiz, bir inson yo'limdan chiqqandi peshvoz. Bugun chin yurakdan aytyapman xiz, o'sha siz edingiz, tanidim, suydim. Siz sabab kitobga ko'p mehr qo'ydim. Qo'lga qalam tutib, tug'yonga to'lib, vatan deb yozdim-u, yurt mehrim deydim. Ona suyar mehribon, shirin shirin zamon, kundaliklar to'la besh, dars tayyorlar erkakish, namunali o'quvchi, hamma shunday bo'lsa-chi, o'qishimiz bo'lsa a'lo, qachar yomonligu balo, barcha ishlar soz bo'ladi, ikki ushlar oz bo'ladi. Mening vatanimda tug'ilgan inson, tabiiy ijodkor bo'lar begumon, bizni hayot yo'liga o'rgatar doim. Mehrni o'rgatar ustozim oyim, o'zidan olaman ijod va ilhom. Men nechun maqtamay ustozjonlarim. Osim bor mehribon, boshimizga sayobon, o'zi juda talabchan, bo'lsin doim sog' omon. Ustozim yuzga kirsin, davri davronlar sursin, hassaga suyanmasin, bizga suyanib yursin. Men albatta ustozlarim bor bo'ling, qo'shmaga beramiz marhamat. Ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, sor bo'ling, suyanuvchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, sor bo'ling, suyanuvchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Buyuk pallaga o'tkazsingiz,
bor bo'ling, burgut bo'ling, misol bo'ling, suygan yumshoq tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Bizga o'qish, yozishni, hisob-kitobni, mukammal odobni o'rganishimizda quyidagi ustozlarimizning o'rni beqiyosdir. ilk bora partaga sokin o'tkazib, jajji qo'llarimga qalam tutkazib, menga harfdan tutgan qalbi jahonni, unutmayman aslo sizdek insonni. Topshiriqlar ko'pi bizga yukladingiz, 4-chilar eplaydi deb aytardingiz. Ishonchingiz oqlaymiz biz birgacha, umid tilab ustoz sizga 1000 yilgacha. Muzika she'ridan bahra olishni o'rgatdingiz, siz bizga to'g'ri ijro qilishni. Bu kun qoshingizga qilurmiz ta'zim, qalblarga nur sochgan aziz muallim. Necha baxtiyorman ta'zimda shu top sizning sha'ningizga bitmoqdaman payt. Ne odam bo'lardim qo'limda kitob, birovlar tanmay tursaydim muhabbat. Rahmat sizga jonajon ustoz, tabiatni sevdirdingiz, unga mehr qo'ydirdingiz. Angladik biz olam sirlari, tovu adir daryo birlari. Mehringiz jo'shqin daryo, qalbingiz cheksiz daryo, so'zingiz gavhar a'lo, sizga ming taqsim ta'zim, aziz inson muallim.
Guliston muallimi. Xayrlashamiz bu kun siz bilan. Bizlar uchun quvonchli bo'ldi. Faqat katta g'ashlik bor bir oz. O'qitmaysiz endi siz ustoz. Bugun navbatda ta'zimlarimiz ustozlar qo'shiniga beramiz. Marhamat. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Ezgi yo'ldan qolmaysiz, bilan berib qolmaysiz. Kelajakni o'ylaysiz, mehri daryo ustozlar. O'rgatasiz o'sishga, shaxdan qadam bosishga. Yaxshi inson bo'lishga yetaklaysiz ustozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Olg'a borar karvonimiz, kelajak qo'limizda. Siz bergan o'git bilan to'siq yo'q yo'limizda. O'rgatasiz o'sishga, shaxdan qadam bosishga. Yaxshi inson bo'lishga yetaklaysiz ustozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Yoningizda doimo qasandamiz ustozlar. Bizni hali oldinda kutar baland parvozlar. Endigi navbatda Qizg'aldoq qo'shiniga beramiz. Marhamat. Qizg'aldog'im qirdan bo'lak toshonang yo'q. Yoki yaysang yerdan bo'lak toshoylang yo'q. O'ksib turganingda o'zim boraman. Peshonangdan o'tmay desam peshonang yo'q. Qizg'aldog'im qirdan bo'lak toshonang yo'q. Yoki yaysang yerdan bo'lak toshoylang yo'q. O'ksib turganingda o'zim boraman. Peshonangdan o'pay desam peshonang yo'q. Qizg'aldog'im, sen ardog'im, olon chog'im. Qizg'aldog'im, qizg'aldog'im,
alaykum, hurmatli ustozlar. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Mana bugun Nazokat ustozni sinfini 4-sinfni bitkazish tadbirini kuzatib o'tiribmiz. Ustozlarga ming rahmat aytamiz. Nazokat, sog' salomat bo'lin. Mana tayyorlagan o'quvchilarimizni hamma she'r qo'shiqlarni ko'rib xursand bo'ldik. O'zlarimizni yosh vaqtlarimiz yodimizdan tushdi. Bundan necha yil oldin yosh boladek bo'lib o'tiribmiz, o'zlarimiz ham quvonib. İşleriniz için rahmet, ömürleriniz uzak olsun. Bu o'quvchilarimiz kelajakda yetuk bir insonlar bo'lib yetishsinlar. Bular o'qituvchi, injener, olim, shunday katta hammaga kerakli, el uchun, yurt uchun kerakli bir insonlar bo'lib yetishsin. Sizlarning bu mashaqqatli mehnatlaringizni evazi bo'ladi bular. Sizlarga rahmat keltiradigan ajoyib bir farzandlar bo'lib yetishsin. Hamma ustozlara kattadan katta rahmatlar aytaman. Sog' bo'lin, salomat bo'lin. Katta rahmat. Endigi navbatni ota Gaballi qo'shig'iga beramiz. Jasur sherzod zebo aygul bormi? Opa, uka, bek va lola qani? Xo'sh, odamni qiz Lolaxon, bekni opasi Lolaxon. Senga bitta savol bor. Boş oturmaysan kechirab, tushundirmaysan kitobni. O'ylab javob qil, oy yaxshimi, oftobmi? Otanga balli, onanga balli, otanga balli, onanga balli. Balli, barakalla. Balli. Hoş bek isimli bolajon, Kulağım sizde babacan. endi senga savol bor. A'lochiman menda yo'q. O'ylab Loladek, to'g'ri javob bergindek. O'ylab Loladek, to'g'ri javob bergindek. Xuddi opangdek sen ham javob bera olasanmi? Nima shirin dunyoda murat bormi, asalmi? Nima shirin dunyoda Muraboni asalmi? Nima shirin dunyoda Muraboni asalmi? Murabodagi shirindir, erkalatsa bobonglar. Asaldan ham shirindir, alla aytsa bobonglar. Erkalatsin bobongiz, alla aytsin bobongiz. Babanga balli, mamanga balli, babanga balli, mamanga balli. Babamga balli, Barakalla. Balli. Kuzmun chaqqin Lolaxon, kulağım sizde babacan. senga yana savol bor. A'lochiman menda yo'q. O'ylab Loladek, javob bergin jonajon. O'ylab Loladek, javob bergin
Otasi chol qizi Zumrad bilan, yandayu rohat bilan, onasi qimmat bilan. Dula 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 ya, insana so'zli ya. Dula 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 ya, to'lib ketadi dunyo. Cher cher cher, mehrani so'zli ya. Cher cher cher, o'rgan bo'ladi dunyo. Qizim, dam olgin biroz. Tashvishlanma yetmoz, ishlari bo'lib olay. Mayli, endi men boray. Tezroq o'rmonga o'tib, kesib kelaman o'tin. Yaramas bemani, bizga nonushtan qani, hozir qizim uyg'onar, voy dod balam och qolar. Manoyijon, Ha, yer yutgizdim rasha. nima shovqin, tomosha. Bu uydan bo'ldim bezor, Zumrad qavshab zor. Nonushtamizga hamon tuzanapti dasturxon. Malikadek o'zicha kechayadi namuncha. Qo'shnilar ham har kuni nuqullatda sharni. Shunaqami? Bo'ldi bas, bu ishga chidab bo'lmas. Meni suvim qizimni, arzanda yolg'izimni xafa qilganing uchun tezroq xonangni ochir, uyimdan tezroq yo'qol. Tezroq ketmasam bo'lmas. Aks holda uyga yonab, otamni qiynar yana. Yurib qo'shiq aytsam, darmonim qo'shib aytsam, quvonchda giyohlar, qushlar, gullar yaragan. Yuraman, yo'llar yuraman. Yursam ham yurib, o'ylab suraman. Nima bo'ldi, qizaloq? Yig'layapsan, ko'zmunchoq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolajonim. Buni tariximni deb aytsam izlab qildim. O'z uyimdan haydadim. Zotlar deb atadim. Bolam, aslo ko'z yoshing to'kma, o'ksilma, qalbing bukma. Men bilan birga yurgin, aziz mehmonim bo'lgin. Qani uyga marhamat. Rahmat sizga buvijon. Zumrad qizim, kela qol, tezroq yordam bera qol. Yo'qotganmish qizini, topolmaysiz izini. Uni o'zimdan qildim, bu ishimdan zavq qildim. Bir betayindagisi nima qilay yo'qolsa, kim bermadi qizimga, kirmadi hech so'zimga. Esing bormi, hey kampir, qizim qayerda gapir? Beravermang ko'p savol, ko'zimdan keting darhol. Ko'paysamang ahmoqchon, sizni ham kutar shu hol. Jon qizim, Zumrad qaydasan? Nima ish qilsa Zumrad, hamma bo'ladi xursand. Chak ku bu chaqani sevaru. Uyg'onadi sahardan, ish boshlaydi nahodan. Undan o'rnak olasiz, hatto hayron qolamiz. Birozdan ol qizaloq, o'rgilaymen ko'zmunchoq. Rahmat sizga buvijon, ishla qilay Salimjon. Jon qizim, Zumrad qaydasan? Otajon, Aylanayin ko'zmunchoq, nima gap qizaloqim? sog'indim otamlarni, qishloqdosh odamlarni. Xafa bo'lmagin qizim, senga bir sovg'am bor. Yer to'laga tusha qol. Qarshingdan shundoq ikki eshik, biri oq va biri qora. Oq eshikni tortib ochsang bor oq sandiq. Shu sandiq sovg'a mendan, judayam xursandman sendan. Rahmat sizga buvijon. Mana bu go'zal libos bo'ladi senga mos. Voy bu buncha chiroyli. Endi ko'zingni yumgin. Ari mari sumari uyingda paydo bo'lgin. Xayr qizalog'im. Ishdan qochdi qizingiz, endi ishlang o'zingiz. Axir o'zing sababchisan-ku. Xudo saqlasin sendek allasidan. Voy, Assalomu alaykum otajon. Xo'sh kelibsan qizim, qarab to'ymaydi ko'zim.
Sen de aç. Alhazar, nima bular? Oltin o'zar. Ha, bularning hammasi sehrgar yo'l sovg'asi. Sehrgar, men ham yo'lga boray, shunday sovg'alar olay. Yig'lamagin borasan, bundan ko'pini olasan. Aravani qo'shib chol, qizimni erting darhol. Qiynamay esan omon, shu Zumrad borgan tomon. Xo'p, bo'ladi xo'jayin, ertangizni ertayin. Zumrad shu yo'ldan borgan, manzilni topib olgan. Xo'roz qandim uyda qolib ketdi. Oyoqlarim charchab, nolib ketdi. Quyosh uzun bo'lsa qizdiradi, shamol sochibcha to'zdiradi. Voy voy, qiynalib yo'llar yuraman. Qachon oltinga ega bo'laman. Bolam ne bo'ldi gapi? Ko'zingizga o'zi kampir. O'tiribman noiloj, charchab ketdim, qornim och. Unda ko'zamga yurgin, uyimga mehmon bo'lgin. Yuravermang qimirlab, ko'zroq qimirlang. Hozir bolam. Endi bularni oling, menga tezroq joy soling. Jonimga tegdi bu yer. Mayli, unda ketaver. Menga yo'qmisan? Aytgancha qilay tortib, sen ham bir sovg'amni ol. Yer to'laga tusha qol. Qarshingdan shundoq ikki eshik, bir oq va bir qora. Qora eshikni tortib ochsang bor qora sandiq. Shu sandiq sovg'a mendan, tezroq qutulay sendan. Endi ko'ylakni kiying. Bezbet ekansan o'zing, mayli mehnatingga mos, senga tanladim libos. Voy, buncha bo'lmasin afang. Hammayli tekin keldi har qalay. Aytamabdi jo'ndo'yga, ich to'labdi lazzat. Kampir qildi cho'plarang, sovg'ani oldim g'alak. Mayli, hamma qotib uxlar, tezroq eshikni qulfla. Nima qilyapsan, nimallama och. Voy oyoqqa qochaman. Oynani och, voy dod. Nima bo'ldi? Ochinglar, gapiringlar. Qanqalar otajon? Hayronman qizim. Kimki qilsa yomonlik, aslo topmas omonlik. Insof sari baraka yog'iladi hammaga. Oltinlar yerda qolmas, yaxshilik yerda qolmas. Mehnatning noni poklik, orzu uchga qanotlik. Ezgulik doim kerak, shu bilan tugar etak.
başlayıcı kızları, oğulları, şu yaxşı nələri göstərib durdular, oyunları. Ustaz, Nazaket ustazımıza kettidən ketdə rəhmətlə aytamiz. Şu buranı tərbiyələşdə öz qıssalarını qoşub, şularını başlar qollarına çıxə tutqazan ustazı. Minlərin rəhmət sizə. Şu yaşlarımız gələcəkdə acayip bir insanlar, il yurtunuza gerekli insanlar bu yetişip sizlerine abroyunuzu bitirmişler silersiz buraya. Annemize kettiren rahmetler bilmem. Bu mekteplerini bitirip buraya okuşlara girip âli malumatlı olup şu güçlerine isteğimiz bulanı. Minnemin rahmet size kettiren rahmet. Sağ olun. Selamet olun. Növbəti azadlıqın imzasıya verəmiz. Sana sen belki tedbirde mi? Mektepte syomkası. Rahmet aytamam. Hemşe şu bağımın âli vakıflarına geldim. Hemmemiz konuşuyoruz, tebrikler uçuruş, ustazlarla tebrikler uçuruş nasip etsin. Ustazlarının hizmetine ruvaş dileyim. Hem doğuşlarda kuvancına şirin kılıçlı güçlü dilep kalamam. Rahmet. Ustazımızga yaxshi tilaklarni bildiramiz. Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, aziz ota-onalar, shirindan shakar o'quvchilarim. Mana bugun hammamiz uchun hayajonli kun. Buning sababchilari 4-sinf o'quvchilarining bitiruv kechasi. Men aqlli dono o'quvchilarim bilan faxrlanar ekanman. Bularga cheksiz orziqish ila oq yo'l tilayman. Hozir bugungi kechamiz nihoyalab bormoqda. Shu o'quvchilarimiz o'zlarini qalbindagi dil izhorlarini, ozgina dil izhorlarini ustozina izhor etadilar. Hozir sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz. Uyimizdamiz, ota-onam bilan birgamiz, lekin ustoz sizni sog'indik, asabingiz bu sirdan olsak ham Alloh sizga berarkan chidam, ustoz sizni juda sog'indik. Siz bizning qahramonimizsiz. Men olimpiadadan birinchi o'rin olganimga siz sababchisiz. Sizga Boshqa nikoh begona ovoz, hech narsasiz ko'rmang sizni xafasiga chunkilar sog'indik. ustoz, siz bizning ikkinchi olamizsiz. Baxtimizga sog' bo'ling, sizni yaxshi ko'raman. Ustoz, siz bizni o'z farzandingizdek ko'rdingiz, bemalol ta'lim berdingiz. Qanchadagi eshitganmiz deb aybimizni bekitgan qadir ustoz sizni juda sog'indik. Dars o'qimoq bu mushkul ekan, onam qolgan odam joylagan sizda ekan, ustoz sizni juda sog'indik. Bilim berib tog'dan demagan Biz sizdan faqat o'qishni emas,
ustoz bizga ilk bor harf o'rgatganingiz uchun rahmat. Ustoz, siz bizni 4 yillik injiqlaringizga chidadingiz. Sizga rahmat. Sınıflarımız neçe günkü uyumuzdamız. Ota onun bilan birgamiz. Lekin ustoz sizni sog'indik. Asabingiz buzuqdan bilan sho'xlik qilib qadam bizga berdingiz. Boshqalar bilmagan qiyinchiliklarni bizga o'rgatdingiz. Xato qilsak kechirdingiz. Mustaqil o'ylashni o'rgatdingiz. Chiroyli yozishni o'qitirdingiz. Bu bilim u o'rgatishlarni barchasi uchun sizga kattakon rahmat. Gençler ustasını juda sog'indik. Bilim berib dog'dan demagan asablarim ko'rib nedimdan olmayapsiz dam ustasini juda sog'indik. Sizsiz aytmayapsiz boshqaniga begona ovoz eshonga solib ko'rmay iltimos ustasini juda sog'indik. Katta rahmat, bolajonlarim, hammangizga katta rahmat. Sizlarni shuncha yil tarbiyalagan ota-onangizga rahmat. Baxtına sağ olun, ota-onangizni baxtidan sağ olun. Yo'llaringiz ish oq tasmalar dinga loyiq oq bo'lg'ay. Yiqilsang qo'lingdan tutadi, sog'inib yo'lingni tutadi, duosi ko'klarga yetadi. Ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Avaylab tuzatar xatoni, tanitar senga keng dunyoni. Oftobdek issiqdi ruxsori, ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Yaşaydı kadrini kaftida, ustoz yaxshida. Olaylik muhtaram duolarini, ko'rsatib shogirdlik vafolarni. Bizdan so'rasar yaxshi deb kimni, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida.
Vatanni kim yaratgan, kim dunyoni yaratgan, bizga oqib bergan kim, shirin kim bergan, yo'limizda tikanni kiprikida kim bergan, u tunlar uxlamagan chirog'im otam mening, ota-onam mening, jannat menga ne kerak, Makka Madinam mening. Qarzdor deb bilaman o'zimni o'zim. Har qachon boshimda bo'ldingiz parvona, yuragimda tugib qo'ydim chin so'zim. Qarzim jannat bilan uzaman ona, Makkatullohlarda namozlar o'qib, duolar qilaman ko'z yoshim to'kib, Allohdan jannatin so'rab tiz cho'kib. Qarzim jannat bilan uzaman ona, shunday qiz bo'layki havas qilsinlar. Dada ona sizga rahmat aytsinlar, sizni yomon degan bu yo'ldan qaytsinlar. Qarzim jannat bilan uzaman ona.
Boşta git